Birda sindirmoqchi bo'lgan akalar uchun 06. 83-yil. Holatlari yaxshi, tish holatlari. Narxi arzon, laykni bosib qo'ying. Pechkalari ham ishlaydi, hamma yo'q ishlaydi, svetlarigacha yangi. Gaz ballonlari yangi. Orqasi yopiq ekan. Ballonlarni ko'rsatib qo'ying. Ballonlari yaxshi. Ballonlari yaxshi holatda. Orqa ko'rinishga beradiganlar. Temir gaz ballonlari bor. Yaxshi holatda turibdi. Mashina hech qanaqa ayb, nuqsoni yo'q. Bitta ayb, bitta yonlariga yaxshi. Qisqa pul 2 million, 3 million sarflasangiz dahshat mashina bo'lib qoladi. Benzin gazi ham yurar ekan. Benzin, gaz, chexol polilar bo'lgan, hamma yo'q ishlaydi. Pechkalarigacha ishlaydi, eng qiziq. 83-yil mashinani pechkalarigacha ishlar ekan. 83-yil. Laykni bosib qo'ying, narx aytganlar oson. Motorlarni ko'rsatib qo'ying. Motorlari yog' yemaydi, hamma rasxodlarni qilib qo'yishgan ekan. Gazlari ham bor ekan bonusiga. Laykni bosdingizmi? Narxi 6 million so'm. Bo'lishi 6 million. 57 93 257 71 47 71 47 telefon qilib 6 millionga baraka qilib olishlaring mumkin. Bunaqasi faqat bizni kanalda.